Assalomu alaykum azizlar. Najot yo'li nomli dasturimizga xush kelibsiz. Har biringizga Rabbimizning marhamati, sevgisi, tinchligi va quvonchi yor bo'lsin deyman. Bizning ko'rsatuvlarimizni ko'rish orqali yo'l, haqiqat va hayot bulog'i bo'lgan yaratuvchi Xudovandimiz yuborgan Iso Masihni tanib, Iso orqali ajoyib najotga erishasiz deb umid qilaman. Avval ham aytib o'tganimizdek, kalomdan o'qib, tahlil qilishimizning maqsadi sizni qandaydir dinga da'vat etishdan yoki biron bir tashkilotning a'zosi qilishdan iborat emas. Chunki Xudoning yozuvlarida bunday maqsad qo'yilmagan. Bizlar Xudoning muqaddas kalomiga asoslangan va'zlarimiz orqali Xudoning ajoyib maqsadini tushuntirmoqdamiz va sizlar ham Xudoning najotini qabul qilib, gunohning evazi abadiy do'zax o'tidan xalos bo'lishingiz uchun yetkazmoqdamiz. Xalos bo'lganingizdan keyin Xudoning ajoyib ruhiy barakalarida unga itoat qilib yashashingizni istaymiz. Chunki yaratilishimizning va hayotimizning yagona maqsadi bizni yaratgan Xudoga itoat qilishimizda va uning nomini ulug'lashimizdadir. Shunday ekan, keling, bugun ham muqaddas yozuvlarni o'rganishda davom etaylik. Bugungi suhbatimizda sizlar bilan kalomdan oldingi ko'rsatuvlarimizda o'rganganlarimizdan, ya'ni Yuhanno bayon etgan xushxabarining 1-bobidan 3-bobigacha bo'lgan qismini takrorlab umumlashtirishni istayman. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, mazkur xushxabar Iso Masihning aziz havoriysi Yuhanno tomonidan yozilgan bo'lib, uning yozilish vaqti taxminan eramizning 90-yillariga to'g'ri keladi. Iso Masihning havoriylaridan ko'plari hech qanday yomon ishga qo'l urmagan bo'lsa ham, Masih haqidagi xushxabarni targ'ib qilganlari uchun quvg'in qilindilar va qatl etildilar. Yuhanno esa uzoq umr ko'rgan, keksa yoshida vafot etgan, lekin iymon yo'lida azoblarga duchor bo'lgan, surgun qilingan va oxirigacha sabr qilgan havoriylardan biridir. Xudoning ilohiy ilhomi bilan Yuhanno xushxabarni yozib qoldirgan va Xudoning buyrug'ini amalga oshirgan. Shunday qilib, bizning qo'limizda Rabbimiz Iso Masih haqida bayon etilgan va Isoni chuqur tanib bilishimiz uchun yordam beradigan mana shu kitob bor. Injil kitobining maqsadi nimadan iborat? Yuhanno bu kitobni qanday maqsad bilan yozgan? Qanday maqsad bilan va'z qilyapsizlar deb so'raydiganlar ham bo'lsa kerak. Bu maqsadni biz Xudoning kalomidan topa olamiz. Yuhanno bu maqsad haqida shunday deydi: Kitobga kiritilgan mo'jizalar esa sizlar uchun yozilgan, toki sizlar Isoning Masih, Xudoning o'g'li ekanligiga ishonib, bu iymoningiz tufayli hayotga ega bo'linglar. Bu oyatda Xudoning maqsadi ko'rsatilgan, ya'ni Injil yozuvlar to'plamiga aylanib, bizgacha yetib kelib, bizga Iso Masihning kimligini, ya'ni u Xudo bilan bir bo'lgan Masihligini, xaloskorligini anglab olishimiz uchun va Isoga ishonib, o'limdan xalos bo'lib, uning nomi bilan hayotga ega bo'lishimiz uchun berilgandir. Xudo bizni gunohlarimiz la'natidan, gunoh natijasida boshimizga kelgan azoblardan, g'am tashvishlardan, yomonliklardan, hatto o'limdan va do'zaxdan xalos qilishi, bizni abadiy shohligiga, abadiy hayotiga yetkazishi haqidagi xabar ajoyib xushxabardir. Abadiy hayotga esa Xudoning muqaddas kalomi aytganidek, biz faqat Iso Masih Xudoning o'g'li ekanligiga, uning Xudo bilan bir bo'lgan rabbiyligiga va xaloskorligiga ishonishimiz orqali erisha olamiz. Din bizga Xudoning najotini va barakalarini bera olmaydi. Inson tomonidan o'ylab topilgan tushunchalar va yo'l-yo'riqlar ham bera olmaydi. Hatto biz ham o'zimizga bularni bera olmaymiz. Uni bizga marhamatga, sevgiga, rahmga to'la Xudovandimiz Iso Masih orqali beradi. Biz qilayotgan xizmatimizning maqsadi Xudoning Iso Masih orqali bergan ajoyib najoti sizning qalbingizda ham o'rin topishidadir.
Afsuski, ba'zi odamlar Iso Masih haqidagi va'zlarni, Iso uchun qilinayotgan xizmatlarni, bular qandaydir siyosiy yoki diniy hokimiyat uchun, qandaydir tashkilotning yoki davlatning maqsadi uchun qilinmoqda deb o'ylaydilar. Balki mana shunday yanglish tushunchalar sababli ba'zi bir davlat hokimligi tomonidan Iso Masihga iymon keltirganlarga bosim o'tkazilishi davom etmoqda. Ammo muqaddas kalomning biron joyida va bizning va'z nasihatlarimizda bunday mazmunda aytilgan so'z umuman yo'q. Agar Iso Masihning hayotini chuqur o'rganib chiqsak, na Iso Masihda, na unga ergashgan havoriylarda va shogirdlarda shu kabi niyatlar borligini ko'rmaymiz. Hatto bir kuni xalq Iso Masihni kuch bilan o'zlariga shoh qilib tayinlamoqchi bo'lganlarida Iso Masih ularga qarshi chiqdi va olomon orasidan chiqib uzoqlashdi. Chunki uning maqsadi yer yuzida qandaydir siyosiy diniy davlatni qurish yoki qandaydir din paydo qilish bo'lmagan. Buning o'rniga Iso insonlarni ana shu yolg'on dinlardan, yolg'on yo'llardan, yomon niyatlardan, ya'ni gunohning la'natidan xalos qilib, insonlar Xudo bergan ajoyib najot soyasida bo'lishlari uchun ularning qalbiga osoyishtalik, quvonch va to'liqlikni amalga keltiradigan Xudoning shohligini olib kelish bo'lgan. Iso Masih yer yuzidagi hokimiyatga, boyliklarga xizmat qilmadi. U osmondan yerga kelib, Xudoning abadiy shohligiga xizmat qildi. Isoning niyati biz insonlarni shaytonning hokimligi ostidan, qora kuchlar ta'siridan, ya'ni qorong'ulik shohligidan chiqarib, Xudoning nuriga to'lgan osmon shohligiga olib kirish edi. Mana bu ishlar Xudo xushxabarining asosiy maqsadidir. Shuning uchun Iso Masih osmondagi ulug'vor taxtini tark etib, o'zini kichik olib, yerga inson qiyofasida keldi. Iso Masih abadiyatda mavjud bo'lgan Xudoning kalomi va Xudo bilan bir ekanligi haqida Yuhanna xushxabarining 1-bobi 1-oyatlarida boshlanadi. Tasavvur qiling. Har birimizning boshlang'ich nuqtamiz bor, lekin Iso Masih azalda mavjud bo'lgan zotdir. Kalom shunday deydi. Azalda kalom bor edi. Kalom Xudo bilan birga edi. Kalom Xudo edi. Azalda u Xudo bilan birga edi. Butun borliq kalom orqali yaratilgan. Usiz yaratilgan biron narsa mavjud emas. Kalom hayot manbai edi. Bu hayot insonlarning nuri edi. Nur zulmatda porlaydi. Zulmat esa nurni yengolmadi. Ushbu parchani o'qiganimizda Iso Masihni yerda yaratilgan oddiy insonlarday bo'lmaganini, azalda, abadiyatda bor bo'lganini va Xudo bilan bir ekanligini ko'ramiz. Iso Masih shunchaki oddiy inson bo'lmagan. Iso Xudo bilan bir bo'lib abadiy edi. Butun borliq, ya'ni butun olam, ko'rib turgan tabiatimiz, barcha insonlar Iso tomonidan yaratilgandir. Hatto bizning hayot nafasimiz ham undandir. Iso hayot bulog'i. Iso olamning nuri. Shuning uchun ham Iso Masihning nuri gunohga botganlarga, shaytonning qora kuchlari hokimligi ostida bo'lganlarga, ruhiy qorong'ulikda qolganlarga porlaydi. Dunyoning yovuz kuchlari, bu dunyoning hukmdori bo'lgan shayton Isoni yenga olmadi va yenga olmaydi ham. Iso Masih Xudo bilan bir bo'lgan ilohiy zot va Xudoning o'zi bo'lsa ham, Xudoga teng hurmatni o'lja qilmadi. Ya'ni, men Xudo bo'la turib, o'zimni tahqirlab yerga bormayman demadi. Aksincha, Xudoning butun olamni yaratgan abadiy kalomi bo'lgan Iso Masih o'zini past olib, yer yuziga keldi. Insonlar aro yashadi. Xudoni bizga tanitdi. Xudo Iso Masih qiyofasida kelishi bilan bizni zimistondan nurga olib chiqdi. Kalom inson bo'ldi, oramizda yashadi. U inoyat va haqiqatga to'lgandi.
Biz esa uning ulug'vorligini ko'rdik. Bu ulug'vorlik otadan kelgan yagona o'g'ilga mansub edi. Hech kim hech qachon Xudoni ko'rgan emas. Ota bag'ridagi aslida Xudo bo'lgan yagona o'g'il uni bizga tanitdi. Iso Masihning osmondan yerga tushib kelish maqsadi haqida mana bu oyatlar shunday deydi. Har bir odamni yoritadigan haqiqiy nur dunyoga kelayotgan edi. Ha, kalom dunyoda edi. Dunyo u orqali yaratilgandi, biroq dunyo uni tanimadi. U o'z yurtiga keldi, lekin o'z xalqi uni qabul qilmadi. Uni qabul qilganlarning hammasiga esa, unga iymon keltirganlarga u Xudoning farzandi bo'lish huquqini berdi. Qanday ajoyib xabar! Insoniyatni yoritadigan haqiqiy nur olamga keldi. Iso bizni yaratgan Xudoyimizning o'zidir. Afsuski, dunyo Isoni tanimadi va qabul qilmadi. Bugungi kunda ham ko'plar Isoni tanimaydilar va inkor etadilar. Ammo Iso to'g'risida aytilgan guvohliklarga ishonganlarga, uni qabul qilgan barchaga Xudoning farzandi bo'lish huquqini berdi. Yaratgan egamiz bizni hozirgi gunohkor holatimizdan va shaytonning o'lim panjasidan, zulmatdan xalos qilib, bizga Xudoning farzandlari bo'lish imkonini bergan. Xudoning ajoyibligi, ulug'vorligi borasida Davud payg'ambar mana shunday degan edi. Ey bobomiz Yoqubning Xudosi egamiz, senga to abad hamd va sanolar bo'lsin. Ey egamiz, sen buyuk, qudratli, shuhratli, salobatli va ulug'dirsan. Zotan, yer va osmondagi barcha narsa senikidir. Ey egamiz, sen shohsan, sen har narsadan yuksaksan. Bir oz o'ylab ko'ring. Shunday buyuk, shon-shuhrat va ulug'vorlik egasi Xudovand bizga marhamat qilmoqda, o'zining farzandlari kabi sevib, qabul qilmoqda. Shuning uchun ham Iso Masih Xudo bo'la turib ko'kdan yerga keldi. O'z jonini berib, qonini to'kib, bizga Xudoning farzandlari bo'lish huquqini berdi. Bu xabar esa iymonimiz uchun va Xudoga itoat qilib munosib yashashimiz uchun hayratlanarli va ulug' bir xushxabardir. Ko'rsatuvlarimiz orqali ushbu xabarni eshitishingiz va bilib olishingiz tasodif emas. Xudo sizni sevadi va million odamlar orasidan sizni tanlab xushxabarni yetkazmoqda. Chunki Xudovand haqiqatni bilishingizni, Iso Masihga iymon keltirishingizni, uning ajoyib najotiga va yangi hayotiga ega bo'lishingizni istaydi. Yer yuzida hech narsa tasodifan sodir bo'lmaydi. Hamma narsa Xudoning xohish irodasi bilan amalga oshadi. Shunday ekan, qadrdon yurtdoshim, Xudo sizga ochib berayotgan ajoyib marhamatini, rahim shafqatini inkor qilmang. O'z tushunchalaringizga va diniy urf-odatlarga tayanib takabbur bo'lmang. Sizni gunoh va o'lim qorong'uligidan xalos qiladigan najotkor Rabbiy Iso Masihni rad qilmay, unga iymon keltiring. Avval ham o'qiganimizdek, Iso Masih haqida Yuhanno bayon etgan xushxabarning 1-bobidan 10-bobigacha yozilgan haqiqatlar juda hayratlanarlidir. O'rganganlarimizdan tashqari, Yuhannoning 1-bobida esa Iso Masih yer yuziga kelganligi, insoniyatni gunohning jazosidan, abadiy o'limdan, do'zaxdan xalos qilish uchun o'z joni evaziga to'lov to'lagani haqida aytilgan. Iso Masih samodan kelib, faqat namunali va muqaddas hayotini va ta'limotini bizga ko'rsatibgina qolmay, muqaddas qonini to'kib, biz uchun jonini fido qilgani haqida aytilgan. Yahyo payg'ambar shahodat qilib, Masih borasida shunday degan edi. Ertasi kuni Yahyo Isoning yaqinlashib kelayotganini ko'rib, shunday dedi: "Ana, Xudoning qo'zisi, u dunyoni gunohdan poklaydi." Biz to'lay olmaydigan to'lovni biz uchun Iso Masih o'zining jonini fido qilish orqali to'ladi. Iso Masih bizni chuqur sevgi bilan sevadi. Shuning uchun o'z jonini ayamadi. Muqaddas qonini biz uchun to'kdi.
Nima uchun ko'plar shunday ajoyib sevgi ko'rsatgan Iso Masihga ishonmaydilar? Isoga itoat qilib, shukrona bilan yashamaydilar. Qadrli iymonli birodarlarim, siz Iso Rabbimizning qilgan fidokorligi uchun, bizga ko'rsatgan cheksiz sevgisi uchun har doim minnatdor bo'lib, uni sevib, Isoga itoatkor bo'lib yashayapsizmi? Agar Rabbimiz Iso Masihning kimligini va biz uchun dunyoga kelib qilgan ishlarini e'tiborimizdan chetda qoldirsak, bizni bu dunyo changallab oladi, shaytonning aldovi ishontirib oladi. Biz halovatimizni yo'qotamiz. Qalbimizda quvonch va tinchlik yo'qolganida g'am bosib oladi. Gunohkor havaslarga berilib, gunoh qilib qo'yamiz. Zulmatga qadam tashlaymiz. Bunday vaziyatdan chiqish uchun yagona yo'l bu har doim va har daqiqada Rabbimiz Iso Masih oldiga kelib, uning kim ekanini, qilgan ishlarini esga olishdir. Isoga umid bog'lab yashashimiz lozim. Iso haqidagi haqiqatlarni e'tiborimizdan chetda qoldirmasligimiz lozim. Iso Masih bizning hayotimizning markazidir. U bergan amrlariga bo'ysunib yashasak, unda g'alabali hayotda yashay olamiz. Chunki Iso bizning ichimizda yashasa, o'zidagi hayotini biz bilan bo'lisha oladi. Shundagina biz Isoga o'xshab yashashni o'rganamiz. Ya'ni uning kamtarligi, muloyimligi, gunohga qarshi turishi, kechirimliligi, rahm-shafqatliligi, sevgisi, marhamati, yaxshilikka to'la niyatlari bizning ham hayotimizda ko'rinadi. Natijada biz Xudoni va insonlarni chin yurakdan sevib yashay olamiz. Bular esa hayotimizda, munosabatlarimizda, qiladigan ishlarimizda bizga omad keltiradi va bizni barakali qiladi. Bilamizki, Iso Masih Rabbimiz osmondan tushib kelganligini, Xudo bilan birligini, o'zining ilohiy niyatini faqat so'zdagina emas, amalda qilgan ishlari orqali, alomatu mo'jizalari, komil turmushi bilan, muqaddasligi va ajoyib ta'limoti bilan isbotladi. Dastlab Iso Masih xaloyiq oldida ajoyibot va mo'jizalarini ko'rsatishi va ta'lim berishi bilan Xudodan kelganligini aytib, o'zini ularga ayon qildi. Ammo afsuski, xalqning ko'pchiligi Iso Masihning ajoyibot va mo'jizalarini, komil turmushini va hayratga soluvchi ta'limotini eshitsalar ham uni rad etdilar. So'ng Iso Masih birinchi shogirdlarini o'ziga da'vat qilganini va ularga o'zini ayon qilganini Yuhannoning 1-bobidan bilib olamiz. Iso Masih o'ziga havoriylar tanlayotganda ularga o'zini tanitib, uning shogirdlari bo'lganlaridan keyin esa butun dunyoga Iso Masih haqida xushxabarni yetkazishlarini niyat qilgan edi. O'sha havoriylar sabab bugun biz Iso Masih haqidagi Injilni o'qiy olamiz. Iso Masihning xalq ichida birinchi qilgan ishi bu Quddusdagi Xudoning uyi hisoblangan ma'batni tozalash bo'ldi. Iso Masih yerga kelganida dunyo inson aqli bilan yaratilgan dinlarga, yo'l-yo'riqlarga, butparastlikka, insonga og'irlik keltiradigan urf-odatlarga to'la bo'lgan. Isroil xalqi ham Xudoning uyini ana shu narsalar bilan to'ldirgan edi. Iso Masih esa sof iymonni va Xudoga haqiqiy sajdani tiklash uchun keldi. Insonlar Xudoga ruh va haqiqatda sajda qilishlari va iymon keltirishlari uchun ularning qalbi noto'g'ri dinlardan, yo'l-yo'riqlardan tozalanishi lozim. Bugun ham barhayot Xudoga sajda qilishni istasangiz, qalbingizni Iso Masihga topshirib, barcha yomon istaklar va gunohlardan tozalashiga yo'l qo'yishingiz kerak. Keyin tunda Iso Masihning oldiga savol bilan kelgan Yahudiy dindorlaridan biri haqida aytib o'tgan edik. U Isroil dindorlarining namoyandalaridan biri bo'lgan Nikodim ismli diniy ustoz. Nikodim men din orqali Xudo bilan muloqot qilaman va shu menga yetadi deb o'ylagan. Ammo Iso Masih Nikodimni hayratga solgan bitta haqiqatni aytdi. Iso Masih unga haqiqatan ham qayta tug'ilmagan kishi
Xudoning shohligiga kira olmaydi, osmon shohligini ko'ra olmaydi dedi. Haqiqatan ham suvdan va muqaddas ruhdan tug'ilmagan kishi Xudoning shohligiga kira olmaydi deb javob berdi. Bular orqali Iso Masih Nikodimga ham, bizga ham din vositasida inson yo'l-yo'riqlari bilan urf-odatlarga amal qilishimiz va insoniy g'ayrat bilan qilgan ishlarimiz orqali Xudoga yaqinlashish mumkin emasligini, Xudoning shohligini ko'rish nasib qilmasligini ko'rsatadi. Osmon shohligiga kirish uchun Xudoning muqaddas ruhi orqali beriladigan yangi hayotda, ruhiy hayotda yashashimiz lozim. Eski yo'llarimizni, dindorligimizni tashlab, bizga Iso Masihda berilgan Xudoning marhamatini, yangi hayotini qabul qilishimiz lozim. Iso Masih eski, yirtilgan to'nimizga yangi yamoq solish uchun kelmagan. Iso bizni batamom yangilash uchun, o'zidagi yangi solihlik libosini kiydirish uchun keldi. Iso Masihning solihligi orqali Xudoning abadiy jannat makoniga kira olamiz. Xudoning sevgisi va marhamati tufayli bizga Iso Masihda berilgan najotni qabul qilishimiz lozim. Bu haqida 3-bobda shunday deyiladi. Zero Xudo olamni shunchalik sevdiki, o'zining yagona o'g'lini berdi, toki unga ishonganlardan birontasi halok bo'lmasin, balki abadiy hayotga ega bo'lsin. Iso Masih orqali Xudoning bizga bo'lgan chuqur sevgisini ko'ramiz. Xudoning odamzodga bo'lgan sevgisi shunchaki so'zda emas, balki amalda tasdiqlandi. Ya'ni Xudo o'z bag'rida bo'lgan sevikli o'g'lini biz uchun yerga yuborib, hochdagi o'limga berdi. Bu yerda o'g'il so'zini noto'g'ri tushunadigan yurtdoshlarimizga bir oz izoh berib o'tmoqchiman. O'g'il deyilganda Iso Masih abadiyatda Xudo bilan bir bo'lganligi ko'rsatilmoqda. Bu so'zda Xudo turmush qurgan, farzandi bo'lgan degan tushunchalar umuman nazarda tutilmagan. Rabbimiz Iso Masih bizni xalos qilish uchun keldi. Iso bizni hukm qilishni istamaydi. Lekin Iso Masihni inkor qilsak, oxirat kuni kelganda Xudoning adolatli hukmiga sazovor bo'lamiz. Bular borasida ogohlantirib, kalom shunday deydi. Xudo dunyoni hukm qilish uchun emas, balki o'g'li orqali qutqarish uchun uni dunyoga yubordi. Unga ishongan odam hukm qilinmaydi, unga ishonmagan odam esa allaqachon mahkum bo'lgan, chunki u Xudoning yagona o'g'liga ishonmadi. Hukm shunday dalilga asoslangan. Dunyoga nur keldi, ammo odamlar nurdan ko'ra zulmatni yaxshi ko'rdilar, chunki ularning qilmishlari yovuz edi. Qabihlik qilgan odam nurdan nafratlanadi. Qilmishlari fosh bo'lmasligi uchun u nurdan qochadi. Haqiqat yo'lini tutgan odam esa nurga keladi. Bunday odamning ishlari Xudo orqali qilinganligini nur hammaga ayon qiladi. Qadrli yurtdoshim, Iso Masihning Rabbiy va xaloskorligini ko'ryapsizmi? Iso Masih sizni gunohlaringiz la'nati va jazosidan, o'lim va do'zax o'tidan xalos qilishga kelganiga ishonasizmi? Siz Isoga iymon keltirib, najot topishni, Xudoning farzandi bo'lishni istaysizmi? Yoki Masihni rad etib, hukm qilinganlar qatorida qolaverasizmi? Xudoning ajoyib nuri Iso Masihga kelib, nurda yashashni istaysizmi? Yoki shaytonning qo'li ostida bo'lib, zimistonda qolishni tanlaysizmi? O'rganganlaringizga e'tibor berib, mana shu savollar xususida chin qalbingizdan o'ylab ko'ring. Chunki bu savollarga beradigan javobingiz sizning abadiy taqdiringizni belgilaydigan muhim haqiqatdir.
Agar Injilda bayon etilgan haqiqatlarga asoslanib, Iso Masihga Rabbingiz va xaloskoringiz sifatida ishonishni istasangiz, bugun sizning najot kuningiz. Haqiqatga bo'lgan munosabatingizni, yurakdagi iymoningizni tilingiz bilan e'tirof eting. Xudoga shunday so'zlar bilan yuzlaning: Rabbim, Xudoyim, sening huzuringga kelib, gunohlarimni tan olaman. Gunohlarim uchun tavba qilaman. Meni kechirgin. O'z e'tiqodimga yoki insoniy tushunchalarimga tayanishni xohlamayman. Shu onda faqat sening marhamating, sevging, sening qudrating bilan Iso Masih orqali xalos bo'lishimga ishonaman. Iso Masih, seni Rabbim va xaloskorim sifatida qabul qilaman. Qalbimga kelgin. Meni yangila va menga yangi abadiy hayotingni bergin. Mening gunohlarim uchun muqaddas qoningni to'kib, joningni berganingga ishonaman. Sendan umrbod minnatdorman. Rabbim, Xudoyim, senga shukronalar aytaman. Amin. Agar siz bu ibodat bilan Parvardigor Xudoga yuzlangan bo'lsangiz, unda topgan ajoyib najotingiz haqida bizga xabar bering. Kelgusi ko'rsatuvimizda sizlar bilan Yuhanno bayon etgan xushxabarning 1-bobidan 10-bobigacha o'rganganlarimizni umumiy takrorlab esga olishni davom etamiz. Endi esa Rabbimiz Iso Masihning nuri sizning qalbingizni, hayotingizni yoritsin deb sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, omon bo'ling.